Hamma uxlaydi. Orzular esa uyg'oq. Ko'chalar jim, lekin boshimda shovqin. Kulib yuraman, ichimda og'ir yukim. Ko'p marta yiqildim, hech kim ko'rmadi. Bugun kuchliman, chunki chidab turdim. Birov tez ketadi, birov sekin yuradi. Hayot shoshmaydi, hammasi o'rniga tushadi. Kecha yo'q edim, bugun yo'ldaman. Indamay ishlagan odam yutadi oxiri baribir. Taslim bo'lma, hali vaqt bor. Qorong'u tun ortida yorug' tong bor. Bugun og'riq bo'lsa, mayli o'tsin. Kuchli odamlar